O'zbekistonimizda kim prezident bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekistonimiz eski tuzumdan voz kechib, yangi O'zbekiston qurilishini xohlaymiz. Kelajak avlodimizga, ajdodi avlodlarimizdan qolgan ilm-fanli, urf-odatli, qadriyatli insonlar bo'lishini, sivilizatsiyaviy davlat qurishini xohlaymiz. Hozirgi O'zbekiston haqida qanday fikrdasiz? Hozir o'zgarmoqmiz, unaqa tez oraliqda emas. Juda sekin oraliq. Shu narsa tezlashishni xohlaymiz. Inson huquqlari ancha o'ziga keldi. O'ziga keldi degani insonning qadri ko'tarildi. Bundan ham ko'tarilishini xohlaymiz. Kelajak avlodimizga nima deymiz? Ilmli, madaniyatli inson bo'lsin. Shu saylovda ovozga chiqasizmi? Chiqamiz saylovda. Qayerda ovoz berasiz? Toshkentda. Toshkentda ovoz beraman. Nomzodlar haqida qanday fikrdasiz? Nomzodlar aytamiz, yomon emas. Eng g'alamisi ishlasin. Og'izda qolib ketmasin. Og'izda gapiryotganmi, amalda ham natija bilan ko'rsatsin ishini. Shu maqsadimiz, niyatimiz. Dunyo o'zgarib boryapti. Juda katta sivilizatsiyaviy o'zgarishlar bor. A bizda hali unaqa yo'q. Hattoki ongimizda, tafakkurimizda yo'q. Ma'naviyatimizda, madaniyatimizda bor, ajdod avlodlarimizdan qolgan narsa. Lekin kelajak avlod yoshlarimizda yo'q bu narsa. Shularni singdirib borsin. O'rgatib borsin, singdirib borsin, ongini oshirib borsin, ilmini oshirib borsin. Zala ajdodi avlodlarimiz bu zamin emas, bu samodagi quyoshdan balanchali ilmli odamlar bo'lgan. Ijodli odamlar bo'lgan. Mana shunaqa insonlar bo'lishni xohlaymiz. Mehr-oqibatli, ota-onasini hurmat qiladigan, jamiyatni hurmat qiladigan inson bo'ladi. Ota-onasini hurmat qilsa, bo'lmasa qattan bo'ladi. Nega Toshkentda saylov kayfiyati sezilmayapti? Biror bir hayajon yoki endi baribir prezident saylovlari arafasida-ku? Prezident saylovlar arafasida bo'lgani bilan nima desa bo'ladi? Hamma o'sha vaqt soatni kutyapti, chiqadi, saylaydi. O'sha hammaning fikrida, ongida desa o'sha. Endi natijasi oldindan ma'lum bo'lgani uchunmi shunday bosqichlik? Natijasi ham oldindan ma'lum deb ayta olmaymiz. Endi hammaning fikri o'sha baribir bir xil bo'lib qolyapti-da. Ancha yillardan beri shunaqa bir xilda fikrlayapti. Shu narsalarni o'zgartirishimiz kerak. A buni o'zgartiradigan kim? Shu saylovda kim yutib chiqsa, o'sha prezident o'tirsa, o'sha prezident o'zgartirish qobiliyatiga, kuchiga ega deb bilaman. Ana o'shanda insoniyatning tafakkuri ham, ma'naviyati ham, ilmi ham, madaniyati ham o'zgaradi.